Deb aytib ketmasam bo'lmaydi bu narsani. La tuftahannal Qostantiniyatu dedi Rasululloh. Bizning mazhabimiz haqida payg'ambarimizning bashorati bor. Bizning aqidamiz haqida payg'ambarimiz bashorati bor. Hadis bor. Maturidiy Hanafiyya. Payg'ambarimiz aytdilar: "La tuftahannal Qostantiniya." Konstantinopol albatta fath qilinadi. Konstantinopol albatta fath qilinadi. Naqadar zo'r amir u amir, naqadar zo'r qo'shin u qo'shin. 800 yildan keyin bu hadis ro'yobga tushdi. Sahobalar olisha olmadi, tobiinlar olisha olmadi. Bir necha marta musulmonlar katta qo'shin bilan borib Konstantinopolni, hozirgi Istanbulni ola olmadi. Lekin Imom Muhammad Fotih Mehmet Sulton ikkinchi oldi. Savol: qaysi mazhabda bo'lgan? Hanafiy mazhabi. Qaysi aqidada bo'lgan? Assalomu alaykum.